Hökumətli Afğanistanda paştu və dəridən keyin Uzbek dili üçüncü rəsmi dil hesablanadı. Afğanistan əsasi qanununun 16-cı bəndidə. Davlat Afğanistandakı barcha tillərin rivojlanışı üçün zəruri dəsturlarını tüzüb tətbiq etdi. Şunindək, davlat rejalardan biri Uzbeklər zich yaşayotgan Afğanistan şimalıda Uzbek tilida ham ta'lim berilishi va darsliklar chop etilishi edi. Ammo so'nggi yillarda vaziyat anchayin yaxshilanganiga qaramay, o'zbek tilidagi darsliklar hanuz taqchil. Qo'shni O'zbekistonda 21 oktyabr kuni o'zbek tilining 30 yilligi keng nishonlandi va mamlakat rahbari bu kunni milliy bayram deb e'lon qildi. Bundan ilhomlangan Afg'onistonning o'zbek ziyolilari o'zbek tilini yanada rivojlantirish bo'yicha o'z talablarini ilgari surishdi. Jumhur rais Ashraf G'ani bu talablarni va pishnohotlarni e'tiborsiz qoldirmadi. Argda o'tkazilgan yig'inda 29-chi mezonni Afg'onistonda o'zbek tili kuni deb qabul qildi. O'zbek va turkman tili rivoji uchun ham maxsus tahqiq markazi qurilishini aytdi. O'zbek tili va tarixiy buyuk madaniyat va tarixga ega davr. Bu yangilik shimoliy viloyatlarda illiq kutib olindi. O'z ona tilida chanqoq o'zbek yoshlarining ziyolilardan tavaqqulari yuksak va tilshunoslar ham bu yo'ldagi mas'uliyatlari yengil emasligini e'tirof qilib kelishgan. Mazor Sharifdan hamkorim Hayot Shaybon Balx viloyati o'zbek tili adabiyoti bo'limida tahsil qilayotgan yoshlarni borib ko'rib va ularning qiyinchiliklarini yaqindan o'rgangan. Biz Balx bilim yurti o'zbek tili va adabiyoti bo'limining kitobxonasidamiz. Kitobxonada 4000 jilddan ortiq kitob mavjud. Ammo ularning hammasi ham o'zbek tilida emas. Talabalar shunga ham qanoat qilishga majbur. Ular davlatdan o'zbek tilidagi adabiyotlar bilan bog'liq mavjud muammoni bartaraf etishda ko'mak berishini so'rashmoqda. Bizlar intizorimiz borki, bizlarga oyindagi bir xizmat qilsalar va bizani shu kitoblarimiz maktablarga chop bo'lsa, shoirlarimiz va talabalar o'zbekcha kitobni o'qisalar va biz ham oyindagi shu adabiyot o'zbek tili sohasiga xizmat qilsa biz. Humoyun Nadim O'zbekistonda mohsallik bo'yicha ta'sil olmoqda. Ammo shu bilan bir vaqtning o'zida ta'sildan bo'sh paytlarida aynan shu bilim talabalariga yordam sifatida dars ham beradi. Umoyin ikki qo'shni davlatning bu masalada hamkorligini yuqori baholaydi. Mana o'zbek va turkmanlar tillari markazi ijod bo'lgandan Kobulda juda men xursandman. Mana endi shu sohalarda mana shu markazlar ishlab, yoshlar mana chet eldan borib ta'lim olib kelib, o'zbek tilida va turk tilida ta'lim olib kelib, mana shu tillar sohasida ishlasalar deb umiddaman. Balx bilim yurti o'zbek bo'limi ustozlari ham mamnun. Ular Afg'oniston hukumatining o'zbek tilini milliy til kuni deb belgilaganini yaxshi qadam deb ko'rishadi. Hamda maxsus tadqiqot markazini ochish haqidagi qarorni ham olqishlashadi. Hammadan avval bizni rais jumhurimiz muhtaram Ashraf G'ani borib O'zbekiston rais jumhuri bilan bir yo'l xaltasi tuzatdi, bir protokol imzo qildi. Bu ishlar hammasi o'sha protokolning asosiy bo'lib ketib boradi. Shu hisobdan O'zbekiston ham bugunlarda ko'p qiziqib bizlarga nimani yordam bermoq harakat qildi. Masalan, u jumladan bir tonasi bilasizki, nima bo'ldi? Mana shu yaqin zamonda har bir bo'limdan 20-25 kishi, masalan, bizning bo'limimizdan 29 kishi shogirdlarimiz lisans sifatiga til adabiyot to'g'risiga borib O'zbekistonga o'qimoqcha burs berdilar. Bu Mazor Sharif shahridagi kitobxonalardan biri. Bu yerda boshqa kitoblar qatorida o'zbek tilidagi kitoblar ham bu yerga bor. Mana bu kitob o'zbek tilida yozilgan Mavlono Lutfi Xiravi devonidir. Kitobxona mas'ullarining aytishicha o'zbek tilidagi kitoblarga mushtari oz. O'zbek zabon oilalar ham so'nggi qarorni xush qarshilab, maktablarda o'zbek tilidagi darsliklar tarqatilishi va o'zbeklar yashovchi mintaqalarda o'z tillaridagi maktablar ochilishini istashmoqda. O'zbek tili vaqtiki tadris bo'ladi, tamomi mushkuloti ona tili bilan jon rafa bo'ladi. Har mamlakat o'zbekka borsa, bir jon bilan ona tiliga gaplashib, bir jon muhoyima qila oladi. Vaqtiki bir jon vaqt agar bu tadris bo'lmasa, biz bizda ham o'shanda bedonish qolamiz degan.